Assalomu alaykum. Xulovdin o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurash muxlislari, mana bugun xudo xolosa o'sha aytilgan har to'ylarda e'lon berilib kelayotgan 16 oktyabrdagi Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanidagi kurash salonini bu bosh tavaq super avtomobili qo'yiladigan mana Nexia 1 avtomobili qo'yilyapti. O'tgan safar to'ylarda aytilib o'tdi. Matiz qo'yamiz dedik. Yo'q, biz Matiz qo'ymaymiz. Matiz bozor deb ko'rib kelganimcha normal Matizlar yo'q, mashinalar yo'q ekan. To'ydagilar qaror qildi, Nexia 1 avtomobilni qo'yib beraman deb. Mana super bosh tavoqqa Nexia 1 avtomobilini olindi. Xudo xolosa salondan ko'rib o'tyapsizlar. Bizni butun dunyodan akalarimiz, palonlarimiz tomosha qilayotganlar bo'lsa, qo'shni respublika Tojikiston palonlarini ham lütfen taklif qilamiz. Hamma palonlarimiz to'ydagilari iloji boricha yetkazdiganimcha mana sizlarga bosh tavoq super avtomobil Nexia mashinasini ko'rsatib o'tyapmiz. Hozir obdon hammasini ko'rsatib o'tamiz. Keyin qolgan salonlardan tomosha qilib ketaverasiz. Mana buni xudo xolosa 2-oktyabr bugun sizlarga o'sha to'yimizda e'lonini salondan chiqarishga harakat qilyapmiz. Do'stlar, har doimgidek eslatib o'tamiz. Keng tarmoqqa, ijtimoiy tarmoqqa tez tarqalishi uchun bir donadan like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. 16-oktyabrda bo'ladigan Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanida Chandirlar mahallasida salonlarni bugun sizlarga obdon hammasini ko'rsatib o'tib ketamiz. Salonlar bilan sizlarni tanishtiramiz. Ko'rib olayotgan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlar hamma joyga tarqatingizlar qo'ldan kelgancha. O'sha salonlar hammasi yig'ilib bo'ldi, mana qo'limizdan kelgancha bugun ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Salonlari tak общий 18 ta. Bu yerdagi salonlar ko'rsatyapmiz. 13 ta qo'chqori bor, 5 ta sarkasi bor. Mana shu qo'chqorlar hammasi qo'yiladigan. Undan tashqari 4 ta tonamiz bor. Tonalar ham mana joyida. En tiyasi var bana, Nortiya bitta. 4 ta toyimiz ham bor mana. Toylar ham shu yerda. Keyin o'tgan safar bizlar e'londa aytganmiz, avtomobili bor, super tavoqqa degan Matiz qo'yamiz deyilgandi, lekin bizlar imijni o'zgartirdik. Nexia 1 qo'yilyapti. Hozir Nexia'ni ham mashinasini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Hozir bu yerda bor shu. Undan tashqari pullari ham bor. 15 million so'm naqd pul qo'yilgan. Kistamdan chiqadigani naqd 15 million so'm puli bor dedi. Undan tashqari yana 4 ta tillasi ham bor. Tillalari ham aytilib o'tiladi to'y kuni, o'sha kuni. Sizlar faqat shu mana shu bugungi salonlarni chiqarayotgan bo'lsam, ijtimoiy tarmoqqa hamma joyga tarqatingizlar. Palonlar kelsin. 14-chi kuni Oltinsoyda bor, 15-chi kuni Buxoroda bor. Juda katta kuramishimiz. Buxorodan chiqib hamma palonlar shu Pastdarg'omga kelaversin. Bir kun oldin ham qonaqlari bor palonlarimiz uchun. Muxlislar ham kelayotgan bo'lsa, ularga ham joy qilib beriladi. Obsha hammasi. Xudo xolosa o'sha kuni 16 oktyabrda sizlarni hammalarni kutib qolamiz. Keyin Telegram gruppamizda mana shu 16 oktyabrda bo'ladigan lokatsiyalarni ham sizlarga tashlab qo'yamiz Telegram gruppamizga. Shu lokatsiya bo'yicha kelaverasiz. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar va bizni ko'rib turgan elimiz, yurtimiz, insonlari 16 oktyabr kuni Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Chandir qishlog'ining Buyuk Turon mahallasida katta kurash bo'lib o'tadi. Hammalaringizni taklif qilib qolamiz. Bugungi salonlar bu? Bugungi salonlarimiz marhamat, ko'rib turibsizlar. Bundan tashqari har birining ustiga pul salonlari bo'ladi. Endi salonlarni o'zingiz ham bitta aytib o'tkating, nechta obshi salonlar? Endi ko'rsatib o'tadilar, Nexia 1 avtomobil. U super tavoqqa? Super tavoqqa. Undan keyin tuya, 4 ta ot oylari, hamda 4 ta qoramol va 13 ta qo'chqor va 5 ta sarka. Yana sovg'ali salonlar ham bor. Buyum tovar salonlari ham bor. Yana 4 ta tillo izdeliyalari bor. Bəli, rahmat sizlarga ham. Palonlarimiz ko'ryapti, xudo xolosa hamma tashib beradi. Sizlarga ham rahmat, shuncha to'y qilib berasiz, yillik chaqirib, osh yig'ib. Rahmat sizlarga ham kattakon. Rahmat. Do'stlar, mana salonlarni ko'ryapsizlar. Kelingizlar. Xudo xolosa hamma palonlarimiz keladi, mana. Salonlar mana shular. Hozir Nexia'sini ham ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga. Mana. Toylar ham yaxshi toylar ekanlar, ko'ryapsizlar do'stlar, palonlar. Kelaverasizlar. Hammasi haqqoniy. O'sha kuni to'yda olib borayotgan bosh vakolimiz Bektosh aka. Bektosh akani ham bilasizlar, o'tgan safar Nurobodda juda katta to'yda bakovulligini qilib, chiroyli qilib o'tkazib bergan.
koylar ya, bana koçkarlar ya, koçkarlar ya, maşşı çıraylı, dümbalı. Ana şu koçkarlar koylar, hiç kendine reklam olmasa gelir. Şuna kadar kilo rastır bana. Kırastır koçkarlarını, dümbalı. Ya şu 13'te koçkarı, 5'te, 13'te bu ise toru. 5'te koçkarı yan var yani, opşu bana. Kıyası ya, bana nortu ya, yaşı zurtu ya. Hemen aç kütüp olalımız. Mana qadirdan obunachilarimiz, kurash muxlislari va palonlar ko'rib olayotgan bo'lsangiz, mana Nexia 1 avtomobili olindi. Xudo xolosa bugun 2 oktyabr haftaning yakshanba kuni mana Nexia avtomobili olib kelindi. Boshda ovoz super avtomobil Nexia qo'yilyapti mana. Super tovoqda, ya'ni Nexiamiz obshi zo'r, ishlari ham metani bor, metanlagacha qo'yilgan. Shunday ekan, mana ko'rsatib borishda davom etyapmiz Nexia ishlari mana. Amanın sahası çok ki. Kalan kalan ki radya manitaklarına geçecek koyulgen. Şunda yeken kurekken de bulsa baş tavak bana super avtomobil Nexia 1 koyulu verdi. Daha olası hemen palonlarımızdı. Kütüp kalanımız nasip olsa. Kilo rastsak. Abda bana Nexia 1'imizdi. Kiyen dokument afermilinlerini kaysi palon yetip alırken bulsa baş tavakı da. Üzlerinin namıge afermilinler kılınıp verirlerdi. Hemenisi bana. Kiyen bana nomillar ham bor, nomillar bilan ketaveradi. O'zining nomiga afirmina qilib beradi. Qaysi polvon yetib oladigan bo'lsa. Nexia ham sostenasi zo'r mana. Hech qanday qayerda nimasi buzuq yoki unaqa mashina olinmagan. Quyidagilari mana polvonlarimizga beraman deb mana mashinani qo'yib beryapti. Shunday ekan, halol to'y bo'ladi, halol kurashadi polvonlarimiz dedi. Qaysi peshonasida bo'lsa yetib olsin deb bana koyup bir yaptı. Şunda yiyken akeler, falanlar, kilo rastı. Boya meyti bittim. 14. günü Sokhandara veliyatı Altınsoy'da katta kuraş. 15. günü Bukhara veliyatı Candar tümanı. Candar'dan çıkıp kilo rastı. Samarkand'a pazdağım'a bir gün aldığım konakları var. Falanlarımızda joy kıp avukatı geçe hemen az kılıp verirlerdi. Kilo rastı akeler. Hazır içine kursatım için kitabın. Metanları var. Gaz balonlar. Ana kuryası. Ana. Nexia sostenasi chopga keladi. Palonlar bemalol kelaverasiz. Xudo xolasa o'sha kuni ko'ramiz. Qaysi palonga nasib qilar ekan mana Nexia avtomobili. O'chiring. Mana ko'rdilaringiz akalar. Mana orqasini ochyapmiz. Mana gaz baloni bor, 100 talik palon. Bemalol minib uylaringizga olib ketaverasiz. Navbat yo'q qo'yavering. Ana akalar. Hamas sizler için toy qilib berayotgan akalarimizga ham kattakon rahmat mana. Palonlarimiz o'ylab shuncha katta toy qilib Nexia avtomobil qo'yib beradi. Hali birinchi marta Samarqandda Nexia 1 avtomobil qo'yib berib toy qilinyapti. Bu juda zo'r katta toy kurash bo'ladi, xudo xolasa nasib bo'lsa.